Assalomu alaykum, qadrvalat, qadrdonlar. Mana bugun 9-sentyabr, xudo xolasa Guliston moshin bozoridan bo'ladi ko'rsatuvimiz. Jigarlar, obuna bo'lmaganlar, obunani bossasizlar. Poddeshkadan to'xtamaysizlar, layklar bilan. Poddelitsiya qilsalaring ham bo'ladi. Mana Jiguli qatori birinchi bu yerda. Hozir bir chekkadan ko'ramiz. 09lar ham bor sizga. Hoja akaniki. Nexia Damaslar turibdi mana yangi. Xullas. Bizni kuzatishda davom etinglar do'stlar. Yangilarini qo'yamiz xudo xolasa. Davay. Sotib 45 so'mga. Ha, 45 million. Yili nechchi buni? 8 7 8. 2008 injektor ekan-a. O'zingiz aytagansizmi deymanda faqat. Bir qo'l. Bir qo'l mashina do'stlar. Yili nechchi dedik? 8. 2008. Ha. Yo'l 6 motormidi? Yo'l 6 motorlari ham qop quruq turibdi. Gazlari ham bor ekan-a. Suvdami, antifrizdami, tog'a? U 1-2 gazim. Ha. Kelana oshib qoldi, yo'lda ketar, antifrizda edi. Ha. Patrulka yorilib ketdimi? Patrulka yorilib ketishga shunda men suvda qo'yibman, endi bitta ana qo'yishim kerak. Ha. Nima deydi? Patrulkani almashtirib, antifriz. Ha, antifriz qo'yishim kerak. Yaxshi. Qayerda mashinasi bu, tog'a? Bayotdan. Qayeridan bo'yot? Katlovon? 8-chi bo'lim. Birinchi bo'yot 8-chi bo'lim. Balonlarni yangi qo'ygan ekan. 45 million kami bor. Telefon nomeringiz nechchi? 94. Lider registratorlargacha qo'yib qo'ydi aka. 94lik? 94lik. Ha. 070. 070. 4959. 4959. Tog'amiz Bayot tumanidan, xullas. Aloqaga chiqib gaplashaverasizlar mana. Polischalarda ham zo'rini tozasini qo'yib qo'ydi ko'riklarni. Bir qo'l minganman deyapti. Endi bu qadrdonni sotyapsiz ekanda, ha? Zadni mosta qanday ovoz bormi yo'qmi? Hech qanday hech yerda ovoz yo'q. Bitta termostat qo'yardi, antifriz qo'yardi. Bo'ldi. Bo'ldi. Basardi. Ha, bu termostatlar bilan o'lib qoladi-da, kincha. Endi termostat qo'ydik. Yaxshi, pechkalar ham ishlaydimi? Hamma ishlaydi, pechka. Yaxshi. Nechtalik karobka bu? 5-4. 5-talik kanatka variant o'tolar. Zadni mosida ham ishi yo'q, termostat qo'yasizlarda. Antifrizchani qo'yib bosaverasizlar. Bagaj ochiladimi? Qanday ochiladi? Kalitni beringchi. Yosh o'nli insonlarni. Mana o'rtoqlar. Kraskasi qanday aytgancha bunami? Radnoy kraska. Mana o'rtoqlar, radnoy kraska urilmagan ha biron joyi. Yo'q, tek urilgan joyi yo'q. Bir qo'l mashina o'tiq zapaskalari bor. Mana gazimiz 75 litrmidi bu? 15 talik deydimi? Bu 15 talik. 15 talik bakim ham bor. Benzinda ham, gazda ham yuradi. Benzin, gaz yuradi. Radnoy 07 kerak bo'lsa o'rtoqlar, amak nomerini yozamiz. 45 milliondan o'tamizmi axtaqa yo taqalganimiz? Kami bor. Kami bor. Variantga so'rasachi? Variantga yo'q, naqd qo'ying. Faqat naqd bo'lsa gaplashamiz. Qatishda qo'lchaga degan bo'lgan bo'ladi. Ha. Boshidan o'tgan. Tushunarli. Qatiqda puflab ichatdingiz-da. Odamlar shunaqa bo'lib ketganlar. Naqdga bo'lsa telefon qilaversin. Zo'r. Xo'p, jigarlar, neva so'rab yurgan do'stlarim uchun mana 81 yil qachon kraskadan chiqdi aka bu? Balonlari yangi ekan. Balon xarajat qilmaysizlar. Yangi balon to'rtalasi ham. Oching qani buni. Qayerdan ochilardi? Qayerda mashinasi? Jizzax. Jizzax qayeridan? Baxmal yo shahar? Olmachi mahallasi. Olmachi mahalla shaharda o'zidami? Ha. O'rtoqlar, Jizzax shahar, Olmachi mahalladan. Xullas, shaharga borsalaringiz Jizzax topib qolasizlar, ha? Zapaskamiz yo'q ekanda. Yo'q. Beramizmi yo umuman yo'qmi? Bor, bor. Qilib beramiz, ha? Gazichi? Gaz. Bor, ha? Nechtalik balonimiz bu? Moyiydimi yo'qmi motorimiz? Moyiymaydi. Moyiymaydi. Suv antifriz? Suv. Mashinamiz suvda. To'rtta balon yaqinda qo'yishibsiz, ha? Eng ideal balon. Mana shu zo'r shekilli ko'p nevalarda bor. Radnoylardanmi yo'q? Radnoy. 16 razmer. 07 rul. Gaz qaz ona pastda turibdi buni gaz. Yo'q, tepada ichida. Beqa qo'yib o'rgansizmi? Pastga qo'ymasmidi nevalar? Mana u ham bor ekan-a prisepga. Prisep yo'qmi? Yo'q, prisep yo'q. Mana o'rtoqlar gaz balon ichkariga o'rnatgan ekan ustalarimiz. Yaxshi, nech pul deymiz aka buni? 35. 35 million. O'tamizmi? Kami bor. Mashinamiz Jizzaxdan, 81 yilidan. Yaxshi, telefoningiz 99. 99lik kodi bilan 555 555 6767 267. Aloqaga chiqib gaplashaverasizlar o'rtoqlar, mashinamiz akkumulyator yangi, xadoy pondi bo'lgan. Ha, akkumulyator, xadoy, padoylar hammasi bo'lgan. Olgan odam faqat minar ekan deysan, aka. Bagajlari bilan kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar, mashinamiz Jizzaxdan o'tadi. Xo'p.
Hurmatli jigarlar, mana mashinamiz 0680 84-yil mana Toshkentski modeldan qilib g'ishlarni qo'yib ko'tarib qo'yibdi akalar. Patkirliklar bor mashinamizda. Kraska bo'lgan hammanglar yorilib qopchiqmi? Chaqa-chuqada. Chaqa-chuqa deymizmi? Balonlar xarajat qilmaysizlar paka. Motor net. Ha, petnos, ha? 03 motor ekan. Qanday? Moy yemaydi. Suv antifriz? Antifriz. Mashinamiz antifriz. Gaz balon nechtalik? 15 talik. 15 litr, 15imiz 75 litr sig'imli metan gazlarimiz bor. Salonlar mana shu holatda ko'rishlaringiz mumkin. 07 rollar qo'ygan. Bagaj ochiladimi? Zadni mos qanday? Korobka. Ha, bor, ha? Mana jigarlar, ovozi borini sal medlagidanmi? Almashtirib beramiz zadni mos. Yana. Muammosi yo'q, almashtirib beramiz deb turibdi. Zapaska 75 litr gaz balonlarimiz. Xo'p, narxini nech pul deymiz? 20 million kami bor. Ana, o'rtoqlar, 20 million so'm kelishadigan joyi bor. Nomerlar yozamiz, telefonlashib bog'lanaverasizlar bolalar bilan. Tagini ham ko'rsating deganlar uchun. Mana mana shu ko'rishlaring. Xullas, balonlarda xarajati yo'q. 20 million. Telefon nomer 88lik. 277. 78. 78-70. 78-70 ga aloqa chiqsalar. Mashinamiz qayerdan? Shahardan. Guliston shahar. Telefonlashib bog'lanaverasizlar bolalar bilan. Chaqa-chuqa yetta bitta kraskasi bor deb turibdi. Yana ustida ko'rasizlar. Bu paka ana parok maroqlarga zanglagan joylarga qilingan ekan. Javob aka. Xullas parok qilmaydi, ha? Parok qilmaydi, javob. Zo'r. Aloqaga chiqib kelaverasizlar o'rtoqlar. Azadni bo'lsa bonusiga almashadi. Almashtiradi. O'shaning ichida. Zo'r. Bizni kanalda aytganlarga skidka bormi? 100 ming, 200 ming so'm? Sizni kanalda aytganlarga 500 ming skidka bor. 500 ming so'm skidka, ana gap yo'q. Bemalol uzoqroqdan keladigan bo'lsalar, metanchani quyaslarda bosib ketaverasizlar xudoingiz. Jigarlar. Ha, mana oqimi? Assalomu alaykum. Obunachilar, qanday charchamayapsizmi aka? Olishganmi, sotishganmi? Tomosha. Xo'p, jigarlar, bu nechinchi yil? 90-yil 06-chamiz. Bunda ham patkirliklar qo'yib qo'ygan. Balonlarimiz yangi, xarajat qilmaysizlar. Ochiqmi mana uni? U oldiga qoshlargacha qo'yib qo'ydi. Salondan chiqdimi? Kapitolkadan chiqdi. Ha, salondan chiqdimi? Yo'q, umuman salondan chiqdi. Umuman xarajati yo'qlarda, ochiq ekan. Xo'p, suv antifriz nimada bu? Akkumulyator qanday kimizda? Akkumulyator boshqa mashinaga oldimi? Akkumulyator bagajda olyapti hozir. Ha, flop ketdi. Akkumulyatorlar, ha, bilib bo'lmaydi-da. Gazlarimiz bor. Motor 0307 Euro motormi endi bu? Ana Niva Chevrolet motori 0307, Niva Chevrolet'niki. Xo'p, motor qanday, moy yedimi yo'qmi? Yemaydi, rasxoti yo'q. Umuman mashinaning rasxoti yo'q. Zadni moslarda ham? Umuman yo'q. Faqat minadi. Faqat minadi. Tonirovkachalar ham qilib qo'yganmiz. Yana almashtirish kerak bu. Mana shu yerda shopurni almashtirsak? Rul bilan sidinaning o'rtasidagini ketdi shu bilan tarpet kelgan chiqullar qo'ygan i orqasida nima kolonkalarigacha bor ekan pioner. Iliga ekan. Xullas xarajati yo'q edi mana do'stlar. Xo'p, jigarlar, mana akkumulyatorimiz bu yerda hozir bolalar endi qo'yadi chunki bular mashinalar kecha tashlab ketgan sababi endi ochib o'g'irlamaslik uchun zapaska qanday qilib beramizmi yo yo'qmi? Zapaska qilib beramiz. Qilib beriladi. Gazimiz 65 litrlik. Shundaymi shu? 65 ha? 65 litrli mana apshifkalargacha yangi qo'yilgan bak bormi? Bak. Bakimiz yo'q o'rtoqlar. Oldindan aytib ketaylik. Zadnimos, padnimos, korobkalarda ishi yo'q edan buni. Buni narxini qancha qilib beramiz bolalar? 28 million kami bor. 28 million kami bor 90-yil. Telefon nomer qaytarib yuboring bitta. 90 99 lik. 97. 707 mi? 907. Ha, 907. 83. 83. 89. 89 ga aloqa chiqaramiz. Tumbalarni ko'rsating deganlar uchun mana ko'rsatib o'tamiz. Taglarini ham ko'rsating deganlar uchun taglarini ham ko'rsatib qo'yamiz mana jigarlar. Butun taglari. Obunachilar uchun xizmatdamiz. Telefonlashasizlar, nomerlar aloqa yozib qo'yamiz ekranda, telefonlashib kelaverasizlar jigarlar. Mashinamiz Guliston shahar. Bolalarga aloqa chiqasizlar o'rtoqlar, mana shu 06 chamiz. Hurmatli obunachilar, mana bu yerda Merskvich degan mashinamiz bor. Xullas tuningdan chiqqan mashina ekan, bagajlar lyuklargacha qo'yilgan. 412 ha bu? 412. Shu yerda oldi mo'ylovlar bilan turibdimi? Radnoychalardanmi deyman-da. Xo'p. Kraska bo'lgan o'rtoqlar. Mana Merskvich 412 motor. Lekin motorlar qop qurib turibdi. Merskvichdan ham oling degan do'stlarimiz uchun. Propan metan nima bu? Metan. Ha, metanimiz bor. Eski chiqqan. Ha, birinchi chiqqanlarda qo'yilganda endi bular dastlabki mashinalar. Xo'p, moy yedimi yo'qmi motorimiz? Moy yemaydi. Benzinga ham yuradi. Damas bakovoylar o'rnatilgan mashinamizga ochiqmi? Mana chiroqlar yonib qoldi-ku. Qani bismillah, Merskvich ham o'tiraylikchi.
Oo. Mana bu vertolyotlar bizning online do'konda bor o'taqlar. Pulni bergan bo'lsa, video registratorlari bor ekan. Endi orqalari mana shu. Mikser rolimi? Barlar ham qo'yib qo'ydim aytgan. Bular 4 talik korobkasi. 4 talik. Ha, korobkalar liftga tarab ketdi-ku. Xo'p, eshikka ham qalon qilish kerak bo'ldi. Ha, 100 lik korobka qo'yib yuborishimiz kerak, ha? Zad nima o'z qanday? Nechidan keyin chiqyapti? 4da chiqadi. 4da chiqadi. Voy bo'lmadi, ehtiring. Mana nomerlarga aloqa chiqamizmi? Hozir, hozir. Mana nomerlarga aloqa chiqamiz. Narxini nech pul qo'yasiz? Oching qani endi. 20 ga bor. O'. Zapaskalar. Mana zapas barlar ham bormi yana? Xullas, gazimiz nechtalik bo'lyapti? 75 litrli. Gaz balonlarımız var. Yani. Ne için 20 milyon dediniz mi? 20 milyon gen var. Jügül ne pulu mu? Ortalar Merski içen bana jügül ne pulu bu geçip kola kalırsa. Telefon nömeri hoş ala boyda gen. Alakaya çıkarsalar, kim eğer maşına kadar maşına izle bilgen olsa kızıp da az gençe çaka çıkan bana yorul gençoyları bu mu? Buladı. Arkaları yani çıkan Merski topluluklardan değil de. Kayırdı maşınası bu etkinçe. 18 saf bo'ldi. Oqoltin. Oqoltin. Bu yerda anaqa Jizzaxga ketishdi. Xullas, mana shunaqa gaplar o'rtoqlar. O'rtoq, petnashkami buni 9 mi? Ha, 99 o'rtoqlar. Nechchi dedingiz yilini? 94-yil Samara motor. Mana moy nimadan chiqqan? Pirklatkadan chiqqanmi? Hozir moy yedimi yo'qmi aka bu? Yo'q. Balonlari yaxshi ekan. To'rtalasi ham yangi. Qayerda mashinasi? O'rtoqlar zomindan kraska qilingan. Polni qilingan, ha? Ya etbetimi? Qilingan, polni qilingan. Polni qilingan mashinamiz. 30 million dedingizmi? Ha, so'mga 30 million so'm. So'mga 30 million deb turibdi akalar, mana zomindi mashinasi deganlar. Gazlari nechtalik aka buni? 75 litr sig'imli gazimiz bor mana. Anaqa rangda bu shunda, mokriy asfalt, ha? Mokri asfalt. İçi petnashka. İçi petnashkanik qilingan, ha? Nech pul qilib berasiz endi bular buni? Oxiri 28. 28 dan kamiga o'tmaymiz. Naqd bo'lsa olib ketaversin. Variantga desa-chi? Yo'q, hech qanday. Variant. Telefoningiz 93. 93li? 974. 974? 1196. 1196 ga aloqa chiqaversin, ha, bemalol. O'zingiznikimi? Xullas, akalarga aloqa chiqasizlar, 28 million bo'lsa beramiz deb turibdi. Bular vedushchi tortadi, to'g'rimi? Mana nimalarda ovoz yo'qmi? Granatalarda? Yo'q, deyapti buni. Aloqaga chiqasizlar, mashinamiz zomindan o'rtoqlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2011-yil 07 avtomashinamiz. Balonlari yangi bunday ham. Kraskalari qanday aka bu? Top-toza. Qayerda mashinasi? Yangi. Yangi yer shahar. Ochib yuboring kapot. Mashinamiz yangi yer shahar. Az narxlarini so'raymiz akada. Xo'p, suv antifriz nimada mana? Antifriz. Mashina antifriz. Nechchi motor? 6. Moy yedimi yo'qmi? Yo'q. Moy yemaydi, gazlari bor. Aha, 3-pakalini. Injektor motor, 3-pakalini. Narxini qancha deymiz mana akalar ham bilib ketsin. Narxini 4500 dollarda. 4500 dollar jigarlar. Radnoy kraska, ha? Bemalol aytaveramiz bir radnoy deb. Radnoy, bosma. Radnoy, xo'p, salonlari. Toza. 2011. 2011, to'g'ri. Salonlarni ko'rishlaringiz mumkin o'rtoqlar. Pioner. Xullas, top toza mashina. Zadni bo'lsalarda ovoz yo'qmi hali? Yo bormi? Mana uni bosib oling. Amerikada ham ko'rsatib o'raykda. Amerikalarni mana ko'rsatib ketaveradi, Cobalt'larga o'xshagan, ha? Xo'p, zapaska bor, damkratlari ham bormi? Bor, kulich damkrat bor. Mana gazimiz nechtalik? 65mi? 75 litrlik. Aha, 75lik. Xo'p, taglarichi? Toza. Mana, uncha zanglab ketmagan o'rtoqlar. Mana bu plombalar ham zavod turibdi. Xullas, 2011-yil 07-imiz. 4,5 ming dollar bo'lyapti. Telefon nomeringiz? 94-lik. 94-lik 165 72 72. 72 72. Yangi yer shahar. Mana shu yerda salpetma bo'lgan ekan-da? Ha, bu endi. Mana yerda miyatinasi bor. Kraska tekkizmagan bo'llar. Mana bu yerda sal vakuumga ishi bor, bo'ldi. Qolgan joyi top-toza. Mana bu bizlarning rezinkalarimiz va ishki zashtalar. Bizlar onlayn do'konda bor. Bir kunda dastavka qilib beramiz. Silkani opsiyonada qo'yamiz jigarlar. Pulni bergan aqlmaysizlarda olaverasiz. Oyog'ingiz.
Xullas, mana shunaqa narxlar o'rtoqlar. Bozoringiz bo'lsin. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana bitta kombi avtomashinamiz mana bilasizlar, ko'm ko'k rangda. Yili necha aka? 89-yil. 89. Motorlar raqamsiz. Kraskachi. Rodnoymi yo bo'lganmi? Yo'q, panelovka. Sal mana yer ham sinib qoldi-da. Kontakt sarkga berib qo'yish kerak endi ichida. Yo, sinmagan, shkaplovkasi. Shkaplovkasi xo'p. Qilindi 3 kun bo'ldi. Apkatkada. Apkatkada. Motorlar qilingan bez nomer. Bez nomer. Boshqa Priora motor qo'ysak ham, Nexia motor qo'ysak ham ketaveradi. Yaxshi. Demak, motorga xarajat qilmaymiz. Motorga xarajat qilmaymiz demak. Yo'q, hozir aka. Motor, korobka, xadovoy hammasi. Zadni motorchi. Top-toza. Yaxshi. Gaz baloni 65 tadan. Gazlarimiz 65. Xo'p, salonlarni ham bitta ko'rsatib o'tamiz, jigarlar. O'zini rodnoy sedanlar ha bu. Rodnoy ham. Ish rullarimiz ham rodnoy. Mana. 4 talik korobka. Yaxshi. Ha, bagaj qulfmi? Gaz balon qaymi ichidami? Ichida. Pastdan. Bo'ldi. Gazga ruxsatlari bor. Gazga ruxsatlari ham bor ekan. Demak, mana aytgan Cobalt ham bilaman, yopishtiribdi. Cobalt kombi. Cobalt kombi deng. Orqa mo'ylovlari ham zavodga turibdi mana o'toqlar. Nech pul deymiz aka buni? 22 million kami bo'ldi. 22 million so'm kami bor. Variantga boshida 1000 dollar berganga ham beramiz variant. Qayerdan mashina aka? Chuqursaydan. Guliston Chuqursaydan o'rtoqlar. Boshiga 1000 dollar bersalaring ham, keyin qolganini gaplashib olamiz. Variantga. Balonimiz o'rtoqlar paka oldilar, yaxshi, orqasini qishga yestuchuq almashtirib olish kerak, bo'ladimi? Paka bo'ladi, o'rtacha. Endi lisi bo'lib kutmagan. Nomer necha yozamiz telefon? 99 lik kodi bilan 692 55 70. Mana shu nomerlarga aloqa chiqasizlar o'rtoqlar. Aka Chuqursoy Gulistondan telefonlashib kelaverasizlar. Variantga faqat 1000 dollar boshiga qolganini gaplashib olamiz. Zo'r. Xo'p, hurmatli obunachilar, davom etyapmiz. 06 avtomashinamiz. Yili necha aka buni? 2000-yil. Ha, yangiroq ekan-da yili. Xo'p, necha motor bo'ladi bular? 2000lar, 06mi, 03mi? 03, 07 degan motor. Ha, benzinlarda ulasa yuradimi aka? Hamma ajoyib. Gaz, suv, nimada bu? Suvdami, antifrisdami? Suvdami? Gazlari bor. Gazda yuribmiz hozir, ha? Moy yedimi, yo'qmi? Yo'q. Moy yemaydi. 2000-yil 06 chamiz o'tadi. Bu Qozog'istonda terilganida bular, ha? Qozog'istondan chiqqanimi? Yaxshi. Vitravikchalar qilib qo'ygan akalar buni akkuratni qilib. Salon 07 rullar, sidina 06. Mana. Tarpetga chiqollargacha qo'ying, orqada pioner kolonkalar. Tagini ham ko'rsating deganlar uchun mana tagini ham ko'rsatamiz. 2000-yil 06 larni holati. Gulistondan damkratlar bor, zapaska bor, 65 litr sig'imli gazimiz bor. 5 talik. Taglari ham mana butun turibdi. Qayerda mashinasi aka bu? Mirzobod, mana shu. Shu. Xo'p, narxini nech bildingiz? Kim aytadi narxini? Narxini. Ha, bir 40 deyapti. 40 million. 40 milliondan kelishamiz. Variantlargachi? Variant yo'q. Variantga yo'q. Telefon nomer? 99. 99lik. Keyin 070. 070. 1838. 1838 ga aloqa chiqarasizlar o'rtoqlar. Mana 2000-yil 06-miz. Mana shu yerda Mesti mashin bozorida oltita turadi. Xo'p, hurmatli obunachilar, davom etyapmiz. Bu ham oldi mo'ylovlar bilan turgan ekan, buni 06-chamiz. Yili necha? 03 bu. 87. 06 mi yo? 06. 06 87-yil o'rtoqlar. Udar yemagan ekan-da oldindan mashinamiz, ha? Orqadan. Kraska ham rodnoymi? Rodnoy hammasi. O'rtoqlar, mana rodnoy kraska 06. O'zi ham quyosh urib qopdi, ancha yil bo'lganda 87-yil axir. Salkam 30 dan 35 yillik mashin. Motor qanday, moy yedimi yo'qmi? Moydan moygacha yedilar ozgina. Nima, ko'lsa pulsa qilish kerakmi uchunda bunga? Yemaslik uchun? Ko'lsa. Demak, moydan moygacha 100-200 grammmi qancha? Shunday. 200 gram endi yarim litrgacha yoqar ekan. Moyda ko'lsa qilib yuborasizlar. Aybi bormi, aybi bor deydi odamlar. To'g'risi, moling bo'lsa, aybi bo'lsa aytib sot deydi. Gazimiz bor. Benzinga yuram. Benzinga ulab qo'yibsiz-ku. Benzin datchiklargacha ishlab turibdi, do'stlar. Xo'p, rodnoy endi bu yog'i. Mana paroklar ham sekin-sekin zanglab boshlayapti. Nechi u? Afishib kelaraman, Rossiyskiy uchun zavodskiy turibdi. Rullar almashgan. 4 talik korobkami bu? Ha, 4 talik. Orqada kolonkalar ham bor ekan, ha? Ha. Ey, o'zini zavodskiy gilamlarida o'rtoqlar mana. Zavodskiy emas mashin. Mashin urilmagan ekan lekin aka. Mana, chunki mana mo'ylovlari bilan turibdi-da. Ko'p mashinda yo'q mana, ko'rasizmi? Yaxshi ekan. Mana damkarat, zapaska nima qilamiz? Aka qilib beramizmi, yo'qmi? Yo'q, zapaskasi yo'q. Yo'q-a? Qayerda mashinasi o'zi bu? Guliston shahar. Gazimiz 65. Ha, 13 talik. Ichida pultlar ham ochiladi-da bu, mana qo'yib qo'yibsiz. Do'stlar, mana rodnoylaridan. Nech pul deymiz aka buni? 30. 30 million so'm. Ha,
Kelishadimi narxi? Kelishamiz. Qanchalarga bitadi hozir? Siz beshinchi narxini bir aytib ketasiz. Siz mo'ljalingiz qancha? 25 ming. Oxiri. 25 million berganga mana radnoy kraska 06-miz 87-yil. Gulistondan kelib olib ketaverasizlar. Variantga beramizmi yo'qmi? Boshidan 1000 bersa beramiz. Boshidan 1000 dollar bo'lsa beramiz. Zadnimizda ovoz bormi? Yo'q. Korobka zadnimizda zo'r. Telefoningizni ayting. 94lik. 911. 11. Yana 11. 96. 96 ga aloqa qilsangizlar, radnoy 06 kerak bo'lsa 25 million taqilgan, o'rtoqlar. Mana eshigimizda miyatinasi bor. Yesluchi miyatina vakuum chakalarga mana yerda ham bor ekanda kiriladi. Zato radnoy kraska mashinamiz. Ichidan bitta mushursa, mancha chiqadi bular. Balonlarda xarajat qilmaysizlar, orqalari yangi, oldi ham bo'ladi, zo'r ham yomon emas. Bozoringizni bersin aka.